Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Shohdek bot. Bugun kamera bilan video qilishga qaror qildim, chunki kontentni o'zgartirish kerak. Bugun необычный temada, ya'ni подборdan tashlansiz flajok odam qo'shilgandan keyin kim meni Instagramga obuna bo'lgan bo'lsa, akkauntiga 60 UC yoki 12 ming so'm tashlab beraman. Boshlanishiga 60 UC, agar kontent yoqadigan bo'lsa, buni ko'tarib 180, 120, 240 va ertagacha chiqarib boraman. Bugun nasib bo'lsa plan bo'yicha 5 kishiga 60 UC bermoqchiman. Agar ko'p odam obuna bo'lmagan bo'lsa, faqat bittasi obuna bo'lgan bo'lsa, bittani o'ziga bitta RP berib yuboraman. Shuning uchun videomiz ko'proq odam ko'rish uchun va like bosib qo'ying va biz 80 mingta bo'lgan bo'lsak, 100 mingtaga ozgina qoldi. Obuna ham esdan chiqmasin. Va kimga ishonchli hamyonbop narxlarda 100 yoki PP kerak bo'lsa, описание da ссылка bo'ladi. 100 adminga yozib bemalol olishingiz bu mumkin bo'ladi. Demak, biz flajok tashlashni boshladik. Xo'sh, menimcha meni ko'pchilik taniydi. Buni qanday bilaman deganda, Instagramda akkauntim o'zim video davomida bilib olasizlar, qanday qilib menga obuna bo'lgan bo'lmagan bilishni, chunki obuna bo'lib qo'yib, hozir obuna bo'lib turib meni aldashi ham mumkin, ну lekin shuning uchun arena qolamiz. Arena. Endi sakkiztalik qilmayman, chunki juda molxona bo'lib ketadi. Xo'sh, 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 xo'sh. Nima gap? Tuzukmisiz? Nima gaplar? Rangel o'ynamaymiz. Yo'q. Hayda брат bo'ling. Odamlar nima bo'lgan? Kelajakda bir-bir g'alati odamlar bor, bir g'alati g'alati insonlar bor. Kelajakda borib. Boya bola Nali degan odam qo'shilib. Jota, Nega брат Nimaga брат lar? tuzukmisizlar, charchamasizlarmi? Qanaqa originali? Lux kopiyasi bormi? Kopiyasi ham bo'laveradi, друзья ni olib qo'ying. Bunda Instagram bor. Instagramda ko'raman aka. Instagramda ko'raman. Bormi? Instagram chatdan yozib oling Instagramingizni menga. Sizga yozib yuboraman. Bo'ldi. Urino. Chatga yozib yuboring. Ha, bo'ldi, hop. Manda ham borda Instagram. Hamma Instagram yozsin menga. Hop. Chatga yozib yuboring, hammasi yozsin, Hop. men yozib chiqaman bittan bitta. Xo'sh, Saidbek Saidbek 0 0 2 hozir. Ko'ramiz, a? Yo'q. Saidbek 002 menga obuna bo'lmagan. Afsuski, menga obuna bo'lmagan. Mana, подписка bo'lgan orasida men yo'qman. Mayli, nima ham deylik? Menga obuna bo'lmaganim uchun. Omad nima? Nima? Ur 1 0. Shunaqa g'alati bo'ladimi? Shunaqa ham g'alati bo'ladi. Ur 1 0 P Y pastchiziqcha. Mana. Xo'sh, bu bola menga obuna bo'lganmi? Buni ko'ramiz hozir. Yo'q, menga obuna bo'lmagan, mana. Afsuski, menga obuna bo'lmagan. 20 ta подписка bo'lgan bo'lsa, orasida men yo'qman. Menga obuna bo'lmagan. 93. Alo. Qaranglarda, birontalar menga подписка bo'lmagan ekansizlar. Senmi? Подписка bo'lmagan. Bo'lmagan ekan. Hech kim подписка bo'lmagan. Agar yo'q, bo'lmagan ekansizlar, hech qachon bo'lmagansizlar ekan. Men tekshirib chiqdim, hech kim menga подписка bosmagan. Agar bosganlaringda sovg'a yutuqlar bilan albatta obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi safar chiqib qolsalaring sizlarga sovg'a berib ketaman. Charchamang, jonlaring sog' bo'lsin. Rahmat. Albatta подписка esdan chiqmasin. Друзья olmaysin, брат. Yo'q, yo'q, друзьям to'lib qolganda. Charchamanglar. Afsuski, bular obuna bo'lishmagan birontasi. Ikkinchi флажок, birinchi флажок da bo'lmasa 60 yuzini ikkinchisiga qo'shib yuboraman deganman. Xo'sh, shunaqa. Yana tashlaymiz флажок. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima gap? Tuzukmisizlar? Sizga. Dur брат. Брат, друзья olib qo'ying, iltimos, друзья olib qo'ying. Fanatizm. Chiqarib yubormang, Shohidebot, брат, muxlisingiz. Kimda Instagram bor, ey? Kimda Instagram bor? Брат, Manda bor, брат, manda bor. Manda bor, брат. Chatga Sizga xat, брат. tashlayapman, брат. Oz, брат, bir minut, shuni yozaman. Hamma videolaringizni ko'raman, брат. YouTube'dami, Instagramdami? Instagramda, Instagramda ko'raman. Instagramda ko'raman. Hamma Instagram yozsin. Mana, брат, mana shu. Hozir. Xushvaqt Sobir. Xushvaqt Sobir. Hozir. Hozir izlab ko'ramiz Instagramni chiqami yo'qmi. Va nima yozdi? Va Xushvaqt Sobir. Sobir. Shohtov Sobir Shohruz degan mingta odamga подписка bo'lgan. Mana. Oyli mingta odamga подписка bo'libdi, mingta. O, menga подписка bosgan. Bunga men yozib qo'yaman. Ha, salom yozaman. Брат, mana mani Instagram. Hozir Mavlonbek 1305 hozir. 5. Mavlon, ha, Mavlonbek deb qo'yibdi. Deb qo'yibdi Mavlonbek. Ha, Mavlonbek ana. 144 odam obuna bo'lgan. Ko'ramiz, menga obuna bo'lgan. O, menga obuna bo'lgan ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, menga obuna bo'lgan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bunga ham yozaman, chunki keyin o'zim bularni tashlab qo'yaman hammasiga. Albatta tashlaganimdan keyin ekran qo'yib qo'yaman tashlaganlarimni hammasini, dalillarini. Menga ikkita odam hozir bitta farq bo'ldi, ikkitasi уже haqiqatda obuna bo'lishgan. Hozir ma Amonov Pam Onov bo'ldi, Amonov M bo'ldi. Amonov T T M. O 70 70 705 ta obuna bo'lgan ekan. 705 ta. Lekin menga obuna bo'lmagan. Amonov Amonov, siz menga obuna bo'lmabsiz ekan. Siz menga obuna bo'lmabsiz ekan. Ham Bo'lmagan ekansiz. Друзья olib qo'ying, брат. Друзья joy qolmaganda Instagram yozib qo'ydim, jigarlar. Yozib qo'ydim, jigarlar. Bo'ldi, aka. Bo'ldi. Души, брат. Start the match. Start the match. Hozir ikki kishi erikli bo'lib ketdi, yana 3 kishi qoldi. Endi tashlaymiz ular. Yana necha o'tadigan bo'lsa, bitta odamga shundan beraveraman kattaroq UC. Assalomu alaykum, aka. Start the match. Bular Ular mikrofon yo'q. Tashlash kerak yo'q. Mikrofon bo'lmagandan keyin. Ha, aytdim. Bir sekunddan tashlashlar ekan. Oho. Hammadan atrof. Assalomu alaykum. Hammadan atrof. Bitta biz bot ekanmiz. Assalomu alaykum. Chotam. Yaxshimisiz, charchamaysiz? Yaxshi, rahmat. Va alaykum assalom. Ana 25 ta, 27 ta zavasi bor akasizmi? Yo'q, yo'q. O'shayu. Menda 29 ta, 25 ta emasda. Hali adashibmiz boy. Ko'p adashdingiz-da, naq Nima 4 taga bo'ldi? adashdingiz-da, adashgan bo'lsangiz ham. Ha. Nima gap aka? Tinchlik yuribmiz. Hali ko'paytirmadingizmi? Ha, bu sezon zavol bo'lganman. Sezon birinchi kunda yog'i bo'lganman. Yaxshi, chotki. Gap bo'lishi mumkin. Instagramdan. Nima? Obunachisiz Instagramdan. Zebo Neger. Ye? Nik haramisi-yu. Hop, Instagram hozir meni durjam joyi olsa, mayli yozib ko'ring anaqa Instagramingizni, men sizga yozib qo'yman Instagramdan. Bo'shatganimdan keyin aytaman sizga. Instagramga menga yozib yuboring. Sizlarga ham asir bo'ladimi aka? Ha? Sizlarga ham artist bo'ladimi yo faqat qizlargami? Bu o'g'il bola bo'lsa kerak menimcha. Mayli yozib qo'yinglar, faqat Instagramdan yozib qo'yinglar. Yozib qo'yinglar, mayli. Yozib qo'yaman hozir. Faqat hozir. Ertaga kech bo'ladi. Yozinglar Instagramda. Instagram yozmayapti-yu bu. Instagram yozmayapti-yu. I ketdi Man menimcha yozdim bu aka. Instagram olgan. Johnny Johnny Puga. Bo'l, chatga yozib yuboring Instagramingizni. Mana bu nega ketdi Instagram kirib ketdi. Yozib qo'ydik. Aka, yani peki. Aka, yani peki. Johnny Johnny 7 hozir. Hozir ko'ramiz. A. Johnny U B G 7. Mana. 130 ming obuna bo'lgan. Qani 1000 obuna bo'lgan. Oho, 1000 obuna bo'lgan ekan. Gap yo'q, 1000 obuna bo'lgan ekan. Instagramimga yozamiz sana salom deb. Menga yozgan ekan bu. Oldin menga yozgan ekan. Как? Menga oldin yozgan ekan. Ha, Instagramingizni yozib qo'ydim. Menga oldin yozgan ekansiz-u. To'g'rimi? Брат, man ham yozib qo'ydim. Muhammad Sodiq 100. Yo'q, bu yerga kelmadi. Chatga kelmadi-yu. Mana bu Johnny deganini kirsam, oldin menga yozgan ekan Instagramdan. Man личка siga yozib qo'yibman-da. Yo'q, men chatga yozding-da. Hozir. Qani ko'ramiz. To'g'risi video cho'zilib ketdi. Mana shu oxirgi unaqaki man menga yozib qo'ygan odamga Rahmat. 120 tashlab beraman, sababi oldin menga yozgani uchun. Shuni 4 kishiga bergan bo'lamiz va jami bo'lib qancha 300 UC bergan bo'lamiz. So'mga hisoblaganda 60 ming, 65 ming degani bu. Yozma tuzu. Mayli, charchamanglar, gaplashamiz. To'g'risi vaqt cho'zilib ketyapti. Oxirgi flajokda. Xo'sh, ko'ramiz. O, Fergana. Cho'tam, Брат, nima tuzumsiz. Originalmisiz aka? Topib bo'pti. Original. Evet, Abdukim o'qiyman, брат. YouTube'dami, Instagramdanmi? Instagramdan. Ani muxlisimisiz? Ha, ana, Farg'ona deb, Farg'ona deb chiqadi. Instagramga yozingchi qani hozir. Assalomu alaykum. Shohdebot, брат. Instagramni menga yozing. Siz aka. Chatga yozib yuboring. Fergana. Rahmat, tuzumsiz. Mana yaxshi aka. Bildik, bildik, varon bor ekan. Yo, просто donat nima? Fanatizmi aka? A? Fanatizmi Instagramda kuzataman aka. Instagramda kuzataman aka. Gap yo'q, gap yo'q, fanatim ekansizlar. Hamma Instagram yozsin, men sizga yozib qo'yayman Instagramdan. Baron ovoz ketyapti. Ha, Bir брат, yozib Farg'ona. qo'ydim. Hozir ko'ramiz. 341 Farg'ona. Zemlak. Men ham Farg'onalikman. Ha, 341 Farg'ona. Menga obuna bo'lganmikan? Yo'q, menga obuna bo'lgan ekan. Gap yo'q. Mana. Menga obuna bo'lgan ekan. Voy, voy. Yozib qo'ydim Instagramda sizga Farg'ona. Menga ham yozib qo'ying aka. Instagramni menga bermadingiz-u. Bo'ldi mana. Bering. Boshqa bo'ldi, odam qo'shmayman. Mana shu odam, qayerdan kelyapti bu? Qayerdan keldi bu? Hozir. Брат, rahmat, Abdushi, брат. Zot to'xtab turing, 712 stil hozir. 712 stil. Yaxshi. 712 pastcha stilda edi. Ha. Mana 88 odamga obuna bo'lgan ekan. Xo'sh, o, menga obuna bo'lgan ekan. Gap yo'q. U menga yozgan ekan ham. Eng qizig'i yozgan ekan menga. Gap bo'lishi mumkin emas. Ey, gap yo'q. Instagram, yo'q Instagram. Yezicho, Instagram bo'lsa, na hozir vaqtda почти 70 mingta, 67 mingta подписчик bor. Ana shu albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lganingiz sizga shunaqangi foyda beradi. Men aytdiki, erli videoda qo'yganman va yaxshi-yaxshi video qo'yib boraman. Yozib qo'ydim ikkilaringga. Charchamanglar, gaplashamiz. Rahmat aka. Брат, birga ham qo'ying. Joy yo'q, joy yo'q. Rahmat. Rahmat, брат. Abdushi. Xullas, ko'rlaring, ancha-muncha odamlarga aytib beraman. Hozir berganim yo'q. Videodan keyin montaj vaqti shu tashlaganlarimni qo'yishga harakat qilaman. Albatta hammasi hozir pul, hozir UC oladi. Bu yog'i o'zlari tanlovida bo'ladi. Manimcha video yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Agar yoqqan bo'lsa, like, obuna esdan chiqmasin. Hammaga xayr.